Uzbekistan. Kazakistan. Uzbekistan, Uzbekistan, from Uzbekistan. Walking. وين هذا Walking. Location في وين هذا تاكسي. Ha? تاكسي. Taksi yo'q, piyoda. ها؟ Siyahi, siyah, siyah. Are you going bro? Are you going? هذا سيارة هذا car موجود وين؟ Yo, no. Do'stlar, va nihoyat mana 125 kun deganda man Saudiyaga yetib keldim. Bilasizlar, do'stlar, bu yerda Cristiano Ronaldo yashaydi. Al Nasrda, do'stlar, shunaqa joylarda yuribman. Afsuski, bu joylarga Bilol do'stim kelolmadi. Ko'rdilaring, ancha harakat qildik. Iloj bo'lmadi. Unga juda qattiq ekan afrikaliklarga, ugandaliklarga. Shu sabab endi uni o'rniga mana ketyapman duo qilib. Do'stlar, bu yog'i oz qoldi. Hozir Er-Riyadga yetib keldim. Er-Riyaddaman, Riyadda. Do'stlar.